assalomu alaykum, amerika vitaminlariga fikringiz qanday? Amerika vitaminlariga fikrim hamma vitaminlarga o'xshagan, ichsa bo'ladi kerak odam, lekin nazarda tutinglar, amerika vitaminlari bo'ladimi, omegasi bo'ladimi yoki hozir Q-coenzim 10 bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, asli sizga keragidan ko'proq reklama qilinyapti, asli keragidan ko'proq deb aytilyapti bizga. Maqsad nima desiz? Maqsad sotib oluvchilarning sonini ko'paytirish. Masalan, men o'zim bemalol amerikani vitaminlarni sotib olishga yoki iste'mol qilishga imkoniyati bor odam sifatida, o'zim amerikada yashagan odam sifatida, hozir o'zbekistonlik ba'zi kishilar iste'mol qilganchalik ko'p iste'mol qilmaganman. To'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi kechirish, kechasi to'g'ri uxlash, sport bilan shug'ullanish hech qaysi vitamin o'rnini bosa olmaydi. Shuning uchun biz vitamindan ko'ra ko'proq har kungi xulqimizga ko'proq ahamiyat beraylik, har kungi oziq moddalarimizga ko'proq ahamiyat beraylik. Menimcha shu to'g'riroq bo'ladi.